Akalar ko'ryapsizlar. Uy sharoitida mana shu laboga qanday farsunkani qo'yishni hammasini ko'rsatib o'tamiz. Bizga 3 metr shlanka hamda mana bir dona Malibu farsunka deymiz. Universal bo'ladi. Hammasini ko'rsatib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Birinchi navbatda mana shu atverka yordamida mana shu o'zini zavazkoyini chiqarib olamiz. Akalar farsunkani kesib oldik. Sal mana shu ishkalni kattaroq qilamiz. Mana shu bir tomonlama qilib kesib olamiz. Mana shu teshikchani sal kengaytiramiz. Mana akalar farsunkamiz mana shu holatga qilib olasizlar mana. Bu ham bir tomonlama. Sababi mana bundan mingan paytiga ustiga bir-biriga tushadi. Mana akalar farsunkasi tiqishi jarayoni mana shunday tiqiladi-yu, kirtlari polni germet qilinadi. Bizda endi instrumentlar bo'lgani uchun buni mana shunday payatlaymiz-u, keyin ustidan germet qilib tashlaymiz. Atak germetga qilsangizlar ham bu umuman qo'yilmaydi. Blankamizni mana shu holatga tiqib olamiz-u, salon qismidan qo'yaveramiz. Pasha nima qilibdi bu sovuqda? Shlankamizni pastga qarab yuboramiz. Shlankamiz mana shu tapedan keladi-yu, mana shu kuzov qismida joy bor o'zi. Tashqariga qarab chiqaramiz. Bu o'zi leron bor ekan, leronning orqasiga o'zini zavazkoy teshiklari bo'ladi, qo'lda o'shandan o'tkazib olamiz. Akalar shlankamizga ahamiyat berasizlar, qayerdan o'tib ketyapti. Ko'rdingizlar? Ko'ryapti manimcha. Mana shu holatga o'tdi, tagidan ko'rsatamiz. Mana akalar salon qismidan mana shu trubkasi o'tgan joydan shlanka chiqdi-yu, mana bunday olib motorxonaning ichiga mana shu yoqdan yuborsangizlar bemalol kirib boradi. Hozir qayerdan chiqqanini ko'rsatamiz. Mana slankamizga ahamiyat berasizlar, qayerdan kelyapti. Mana shu yo'ldan mana keldi. Bemalol mana kuzov ko'ryapsizlar, yer ko'rinadi. Mana shu bahovoydan qarab keldi. Mana bu yerda bachogimiz bo'laymiz. Mana ko'pchilik akalarimiz mana shu ahamiyat berasizlar, bachogi teshilib qoladi. Mana bu ham shunday. Buni yangi qo'yib olamiz. Mana akalar shlankamizni to'liq bu sistema almashyapti. Sababi tiqilib qolmasligi uchun sistemani almashtiramiz. Ko'ryapsizlar, mana shunday motorchikka ulab olamiz. Bitta motorchik ham bemalol ishlatib bo'ladi, damazlarga ham bo'laveradi. Bundan oldingi postlarda damaz uchun qilingan videolarimiz bor, kirib ko'rsangizlar bo'ladi. Faqat mana sizlarga mana shunaqa nizam-zayka suv bu yaxlamasligi uchun oddiy suv solinmaydi, faqat mana shunaqa shampunli suvlardan foydalanadi. Mana suvni ham solib berdik. Xullas, polni montajlari bitta, endi ishlatib ko'ramiz. Ishtakan tiqib olamiz. Qani ishlashi mana sepshlari ozgina regrovkalarni mana ko'ryapsizlar, uchi qanday turibdi. Mana shu temirchasini uchlarini tayyorlab olamiz. Qani? Ya ehtiyoj tarkash ana tu. Qancha? Burasini qo'yaylik-da. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib, obuna bo'lib, profilga kirib ko'rsangizlar bemalol ishlarimiz bor. Damazga ham o'rnatganmiz, hammasini tushuntirib o'tganmiz. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bitta like bosib, ko'proq tanishlarga jo'natib qo'yamiz.